Qizalog'im garderobi kursi qancha degan savollarga direktimiz to'lib ketdi. Men har doim emotsional sotuvga qarshiman va sotuvni ongli ravishda bo'lishini xohlayman. Ya'ni siz 3 oy davomida 1 million so'mdan to'lab nimalarga erishishingiz mumkin? 12 xildan ziyod bolalarni kiyimini modellashtirishni o'rganib, 100dan ziyod modelni o'zingiz yarata olasiz, o'zingiz tikka olasiz. Biza bunga garantiya beramiz va mana shu ko'rib turgan ko'ylagingiz ham bizani shogirdlarimiz ishi. Mana bu bezaklargacha o'rgatganmiz va bu ko'ylakni narxini o'zi, masalan, ikkita, uchta tiksangiz, kursi puli chiqib ketadi. Eng zo'r kasb tikuvchilik, chunki bu ko'ylakni tikkaningizdan keyin klientlarni o'zi sizni eshigingizni taqillatib, pul beraman deb keladi. Alhamdulillah, sizga ham o'rgatamiz. Qo'shiling davramizga va kurs so'zini albatta yozib qo'ying, chunki topolmay.